huquqni muhofaza qilish akademiyasi va Yaponiya kompaniyasi hamkorligida Yangiyo'l shahri hamda Yunusobod tumanida yo'l harakati xavfsizligini oshirishga bag'ishlangan yangi loyiha amalga oshirilmoqda. Shu munosabat bilan uning taqdimotiga bag'ishlangan tadbir tashkil etildi. Tadbirda ta'kidlanganidek, loyihani amalga oshirish davomida yaponiyalik ekspertlarning mamlakatimizga tashrifi amalga oshirilib, yo'l transport hodisalari bilan bog'liq mavjud vaziyat tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda ma'lumotlarni tahlil qilish orqali hamda bevosita avariya o'choqlariga chiqqan holda o'rganilgan. Loyiha doirasida JICA tomonidan jalb etiladigan yapon kompaniyasi vakillari ishtirokida Yangiyo'l shahri va Yunusobod tumanlarida aholining yo'l harakati hodisalari sodir etilganda tegishli organlarga axborot yuborish amaliyotini tadqiq qilish yuzasidan taklif bildirildi. 2 yil davomida Yaponiyadagi 6 nafar ekspert hamda 20 ga yaqin milliy ekspertlar tomonidan mamlakatimizdagi yo'l transport hodisalari, ularning kelib chiqish sabablari, ularga sodir bo'layotgan omillar hamda ularni yuzaga keltirayotgan omillar masalalari chuqur tahlil qilinadi. Bevosita joylarga chiqqan holda ushbu yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan nuqtalar aniqlanib, holatlarni bartaraf etish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirib belgilangan. Ushbu loyiha jami 2 yil davom etib, yakuni bo'yicha yaponiyalik ekspertlar o'zlarining fikrlari hamda tavsiya va ko'rsatmalarini berib o'tadi. This pilot project aims to collect the accident information. Ushbu pilot loyihada avtohalokatlar bo'yicha ma'lumotlar bazasini shakllantirish maqsad qilingan. Tashabbusning muddati 2 oy. Poytaxtimizning Yunusobod va Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanlarida amalga oshiriladi. Sentyabr oyidan boshlanib, oktyabr oyi oxirida tugatiladi. Maqsadimiz yo'l transport hodisalarining oldini olish. O'zbekiston juda shiddat bilan rivojlanayotgan davlat hisoblanadi. Tabiiyki, yildan yilga yo'llardagi tirbandlik ham ortmoqda. Biz shuningdek maktablarda ushbu yo'nalishda amaliyotlar tashkil etib, o'z bilimlarimiz va tajribalarimiz bilan bo'lishishni rejalashtirganmiz. Taqdimotda qayd etilganidek, loyiha yakunida maxsus hisobot tayyorlanadi. Mazkur hududlarda yo'l transport hodisalarini kamaytirish va mavjud infratuzilma bo'yicha takliflar ishlab chiqilib, tegishli davlat organlariga yuboriladi. Olingan natijalar hozirgi vaqtda akademiyada Yaponiyaning JICA tashkiloti yordamida amalga oshirilayotgan Road Safety loyihasi doirasida qo'llaniladi. Loyiha yakuni bo'yicha aniqlangan eng muammoli hududda tegishli infratuzilma yaratilishi ta'kidlandi.